Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Asatulo Official kanali. Bugungi mavzuimiz telefonlarimiz haqida bo'ladi. Telefonlarimiz tezligi va virus to'lib qolishi va qotib qolishi. Ko'pchiligimiz telefonlarimizni yangi olamiz, yaxshi ishlaydi boshida, keyinchalik qotib ishlaydi. Va bu bizga yoqmaydi. Buni yo'li bor. Bunu hamasını kısa buladı. Tezligini ham hiç kandı prashivka şartmaz, hiç kandı telefonlarının programı kılışımız şartmaz. Bunun için videonu yaxşılab kuzatın. Videonu oxirigacha ko'rib o'rganishingiz mumkin. Ve o'zingiz qo'lingizda. Bu minutda telefoningizni yengil qilib tez ishlashiga sababchi bo'lishingiz mumkin. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Kanalimga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchasini bosib qo'yishni unutmang. Nastroykaga kiramiz birinchi. Ko'rib turganingizdagi nastroyka. Bu nastroyka juda ko'p telefonlarga bor. Deyarli bir xil. Lekin agar bu boshqacha chiqsa, men sizlarga hozir boshqa programmani ham ko'rsatib o'taman. Hamma telefonlarimizga ishlaydi. Men faqat hozir Samsung telefonidan ko'rsatib o'taman, 7 versiya, 8 versiyani. Videoni diqqat bilan kuzating. Xo'sh, birinchi boshlaymiz. Ama telefonlarımız nastroykasiga kirgandan keyin optimizasiya bor. Bunga kiramiz. Kirganimizdan keyin mana bu yerda keyishlar, viruslar bor. Mana ko'rib turganingizdek, mana yerda batareyani keyishi, pamyati, ozu va antivirusi bor. Ama telefonimizda antivirusi bor, do'stlar. Bu 100% tozalaydi. Birinchi mana optimizatsiyani bosamiz. Bular oddiy usullarni ko'rsatyapman. Birinchi. Mana 100% bo'ldi. Va orqaga qaytamiz. Batareyani ham ko'rishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek qancha prolijeniya batareykani yeyapti. Buni mana spiyash rejimga bosamiz. Batareyamizni yengillashtiramiz. Ama hani şimdi bataryalarımız yaxşı çidaydı. Bizde işlet durgan bataryalarımız kança keçe yetişti, kursat durgan 7 saat 29 minut keçe. Benim zariyatım olmuş 2%. Ve bataryayınızı kanda çidaşını hem hani şu yerden tekşirip olsayız buladı. Ve bana bir yerde sredni, boşka rejimler var. Bana münge ötkeseyiz 8 saat 58 minut, 9 saat diganı. Mana bu yerga o'tkazsangiz, bir kuni 3 soatgacha chidaydi batareyka. Bu boshqa rejimlari. Va ozu. Ozu bu pamyat, operativka degan. Operativka bu kompyuterlarda ham bo'ladi, telefonlarda ham bo'ladi. Bu telefonimizda tezligini mana shu narsa boshqaradi, qadrli do'stlar. Mana shu narsaga e'tibor beramiz. Buning uchun mana ochishtiga bosib, buni yengillashtiramiz. Mana ko'rib turganingizdek qancha prolijenni ozuni olib turibdi. Mana bo'ldi. Endi antivirusga keldik. Mana shu antivirus oxiridagisi. Telefonimizda antivirusdan o'tkazish uchun skanirovaniya telefonga bosishimiz kerak. Va polni bu antivirusdan o'tkazadi hamma prolijeniya funksiyalarni. Virus bo'lsa chiqarib beradi. Mana ko'rib turganingizdek hamma antivirusini o'tkazyapti. Yuz foiz bo'lishini kutib turamiz. Mana hammasini antivirusini o'tkazdi va zashita qo'yildi, antivirus virus yo'q deyapti. Va endi Play Market ga kiramiz. Bizga kerakli prolijenini olamiz. Boshqa telefonlarga to'g'ri keladiganini poiskga kirgandan keyin yozamiz. Spiake Kleiner universalni topamiz. Bu chiqqandan keyin mana bu yerda necha xil turi chiqadi. Va mana shu birinchidagini men ustunovka qilib olganman. Spiake Kleiner Memory Booster. Boosterni ustunovka qilib olamiz. Va mana men ustunovka qilib oldim mana. Endi bunga kiramiz.
mana kirimizdan keyin mana shu qizil yozuvi bu opasni degani. Bu barcha smartfonlarga to'g'ri keladi. Samsung, Huawei, Honor farqi yo'q. Buni agar Play Market'dan topolmasangiz, men opisaniga silkasini qoldiraman. Ko'chirib olishingiz mumkin. Bu yerda optimizatsiyani bosamiz. Mana tozalab oldi. Endi boshqalarini ham tozalab olishimiz kerak. Mana batareyaniki bor. Qizil turibdi. Buni ham mana ko'k yozuvdagi normalisini bosamiz. Va buni ham tozalaydi. Va mana bu oxladi bu issiqligi. Telefonda temperaturasi normalni turibdi yapti. Ko'k yozuvni V normalni. Va mana bu yerda ko'p turganingizdek eng asosiy joyi keshi, fayllarda viruslar mana shu yerda turadi. Va och tipga bosishimiz kerak. Och tipni bosganimizdan keyin mana nastroykaning ichidan spakilyarnini yo'q deyapti. Buni yo'qishimiz kerak. Mana bu yerda. Kirimizdagi buni vekluch qilamiz. OK qilamiz va orqaga qaytamiz. Qaytgandan keyin och tipni bosamiz va polni tozalashni boshlaydi. Polni virus keshlarini qidib topyapti. Telefoningizni qotishiga sababchi bo'ladigan narsalardir. Mana ko'rib turganingizdek, hammasini tozaladi, hammasi yashil bo'ldi. Mana shuni yashil bo'lsa, tozalagan bo'ladi. Bu toza bo'ldi. Endi yana bitta funksiyani ko'rsataman. Nastroykaga kiramiz. Kirganimizdan keyin Prolejini bosamiz. Prolejini kirganimizdan keyin mana shu yerda qaysi prolejimiz yaxshi ishlamasa qaytada vastanaut qilishimiz mumkin o'shani. Masalan, olalik Play Marketimiz yaxshi ishlamaydi, yaxshi skachat qilmaydi. Play Marketda qayta vastanaut qilishimiz mumkin. Mana shu Play Market kiramiz. Kirganimizdan keyin pamyati degan joy bor, ko'rib turibsiz, pamyatini bosamiz. En oxiridagi ochisni kech deb bosamiz va tepadagi ochisni daniqni bosganimizdan keyin musorlari hammasi o'chadi, toza bo'ladi. Va Play Market juda yengil ishlaydi. Mana shu yerda xohlagan prolejeningizni shunday qilishingiz mumkin. Va juda tez ishlaydi, ham pamyatingiz ham telefoningiz tez ishlaydi. Va yana bitta narsani aytib o'taman. Mobil fayliga ko'rib turibsiz. Meni pamyatim 16 to'lla turibdi va meni 32lik fleshkam turibdi. Eng muhim narsalardan biri mana shu pamyat ustroyevani fleshkaga ko'chirish kerak, chunki telefoningiz qancha bo'm-bo'sh tursa, shuncha zo'r tez ishlaydi. Bugungi darsliklarimiz shundan iborat. Va siz uchun eng foydali, sizga foyda beradigan videolarni yuklab borishga harakat qilamiz. Men telmasterman, telefon bo'yicha juda ko'p ma'lumotlarga egaman. Biron savolingiz bo'lsa, biron narsani tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyaga yaxshilab yozib qo'ysangiz, men sizga javob berishga harakat qilaman hamma savolingizga. Hurmatli tomoshabinlar, opisaniyada boshqa YouTube kanallarimiz ham bor. Surxondaryo degan O'zbekistonning yangiliklari, dunyo yangiliklari berib boriladi. Va gaming degan o'yin kanalimiz ham bor. Eng yaxshi o'yinlar, Android o'yinlar, telefon o'yinlar, kompyuter o'yinlarida eng yaxshilarini qo'yib boriladi. Kirib bemalol obuna bo'lib tomosha qilishingiz mumkin va kanallarda kuzatib borishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar, biz doim xizmatdamiz.